meni urdiniz si ko'zimni yani chiqarib yubordigiz yo boshqa o'zini nimadirman deb o'ylaydida aslida hech kim tirikmikin deb borsangiz birortasi yo assalomu alaykum xo'sh agar video yoqsa layk like va podpiskа tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin albatta bundan oldingi videolarda ham foydasi tegishi mumkin bo'lgan videolar bor ularni ham ko'rishni tavsiya qilaman bo'lmasam boshladik inson o'tish davrida o'n sakkiz yigirma yigirma besh yoshlarida endi hammada bo'lib o'tadi aksariyat hollarda bo'lgan bo'lishi kerak shunaqa holatlar o'qishga o'qishga yoki biror ishga o'xshamagan paytda o'qishga kirolmagan paytlar bo'lganda odam yo'lini yo'qotib qo'yadi shunda nima qilish kerak siqiladi stressga tushib qoladi shu payt nima qilish kerak namoz o'qish kerak allohdan so'rash kerak to'g'ri yo'lga boshlashni boshqa boshqa namoz haqida biror nimani gapirish shart bo'lmasa kerak chunki hamma nimaligini qanaqa holatligini tushunadi men shunaqa deb o'ylayman undan keyin zerikdim hamma narsadan zerikdim internetdan qizlardan tiktokdan instagramdan hamma yoqdan zerikib qoladi inson shunaqa paytda nima qilish kerak degan savolga men faqat o'zimdan kelib chiqib gapirishim mumkin sayr qilishga kerak piyoda hamma narsani yig'ishtirib qo'yib bir kungami ikki kunga yig'ishtirib telefon boshqa umuman xalaqit beradigan hamma narsani yig'ishtirib qo'yib aqlni bitta joyga qo'yib sayr qilish kerak piyoda bir chiroyli joylarda tinch shovqinsiz ko'chalarda e, faqatgina e, aqlda ya'ni hayolda istig'for aytib salovat aytib e, allohdan so'rab shu e, tarzda e, tinchlanishi kerak agar shunday ham foyda bermasa hech kim yo'q joyga borib haligi to'lib qoladiyu odamni o'zi masalan erkak kishi ayol kishi bo'lsa yig'lab chiqarib yuborishi mumkin erkak kishiga qiyinroq bo'ladi unaqa paytda ortiqcha darajada haligi ishim o'xshamayapti boshqa bo'lyapti deb stressga siqilishga tushmasdan hech kim yo'q joyga borib turib boricha g'uborni chiqarib baqirib baqiri kerak shunda hammasi o'ziga kelib ketadi i keyin o'ylash kerak baqirgandan keyin ichidagi boru bor chiqib ketadi inson hamma insonda shunaqa u shu chiqib ketgandan keyin odam tinchlanadi bir biroz muddatga bo'lsa ham ana shu tinchlangan paytda o'ylab olish kerak yani maqsadni qo'yish kerak boshqa boshqa ular shunaqa menda endi o'zimdan kelib chiqib gapiryapman shunaqa bo'lmasa o'zizga o'zingiz ziyon keltirib qo'yishingiz mumkin keyinchalik ham xatolar bo'lib qolishi mumkin hayotingizda shuning şu uchun shunaqa bo'lmasligi uchun shu yo'llarni qilsa e, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi o'tmishni hech qachon o'chirib bo'lmaydi siz hayolizdan o'chirib tashladim deganingizda ham misol uchun uni atrofida boshqa insonlar bilan bo'lgan o'tmishingiz bo'lsa albatta siz u insonni vaqti kelib ko'rib qolsangiz hamma narsani qaytadan eslaysiz shu uchun ehtiyot bo'lish kerak nimaga siz hech qachon o'tmishni o'chirib yubora olmaysizmi shunga hmm. nisbatan siz o'tmishingizni to'g'ri olib borishingiz kerak xatoliklar o'zingizni oyog'ingiz qo'ligizga yo pichoq yo boltani olasizda oyog'ingizga bir urasiz nima bo'lar ekan yurolmaysiz mayib bo'lasiz u ham xuddi shunaqa siz o'zizni xatolaringiz bilan miyangizga bir urganday bo'ladi ya'ni stressga tushasiz qaytib tiklanmaydi shunng uchun hamma narsani o'ylab qilish kerak deb men shunaqa deb hisoblayman o'tmishni o'chirib bo'lmas ekan nafaqat o'zingizga, boshqalarga ham ziyon keltirmaslikni o'ylash kerak misol uchun e, o'g'il bolachilikda de bo'ladi deymiz endi yosh paytda e, misol uchun hozirgi davrda 25 men o'zim yigirma besh yosh bo'lsam shu davrda aqlingizni tanigan ayni paytda nima qilishni bilasiz qanday yurishni bilasiz shu baru, paytda siz jahl bilan birortasini bir urib biror joyini ayb qildingiz deylik u inson sizga rahmat meni urdingiz ko'zimni chiqarib yubordingiz yo boshqa narsa qildingiz deb rahmat aytmaydi mayli uni kuchi yetmasin u ichida baribir o'ylaydi ha sen deydi hal qarab tur men seni xudoga soldim deboundan yomoni bo'lmaydi shuning uchun o'zimizni bosib yurganimiz ma'qul chunki urishdan biror shak chiqmaydi yoki birortasi pul to'lamaydi man sen birortasini ko'chada uribsan senga mana bu pul shu mukofot senga deb hech qachon bo'lmaydi yomon tarafi bo'lsa bo'ladiki yaxshi tarafi hech qachon bo'lmaydi urishdan foyda yo'q biron dilini oritishdan umuman foyda yo'q foydasi yo'q narsa emas faqat foydali ishlar qilishga harakat qilishi kerak inson shunda biror natijaga erishadi bu hayotda ham keyingi oxiratda ham hammasi o'z izida bo'ladi xudo xohlasa agar to'g'ri yo'lda yursak şey. o'zidan zo'r yasab olishadi o'zini de, nimadirman deb o'ylaydida aslida hech kim shunaqa narsalardan tiyilgan yaxshi hmm, yaxshi bo'lsangiz yaxshida yaxshilik qaytadi sizga albatta yomon bo'lsangiz yomonlik qaytadi hech hayotingizda ko'rgansiz ko'chaman deb yurganlarni ha, yani, ham hammasini ko'rgansizlar aqlida ha, hech narsa yo'q o'zini ishirib olgan a yerda turadi yana bir ikki yildan ko'rib keyin yosh rosa haligi navqiron paytida o'ttiz besh qirq yoshida tirikmikin deb borsangiz birortasi yo pichalib o'ldirgan bo'ladi yo birortasi moshinasida urib ketgan bo'ladi aksariyat holatlarda -ho shunaqa bo'ladi unaqa odamlar ko'p yashamaydi chunki olloh o'zini jazosini berib qo'yadi shuning uchun to'g'ri yashab to'g'ri harakat qilib to'g'ri fikrlasak hammasi yaxshi bo'ladi keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar shu aytganimdek layk va подписка tugmachasini bosib qo'yishingizdan esdan xayr